أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله والصلاة والسلام على رسول الله وآله وأصحابه ومن والاه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته Barliq savaqdaşlar ahvalinglar yaxshimi? Biz bugun darsimizningki davomini davomlashtirmoqchi. Yana bu iymon darsining iymon darsi bo'lib darsimiz tunugun 3-prinsip qoida bir narsa yo'q bo'lgan narsani belgili bo'lmaydi, yo'q bo'lgan narsani bilish bu mumkin emas. Bu bir qoida, bu bir qonuniyat, bu bir prinsip degan haqda to'xtalganmiz. Va ham Allah subhanahu va taolaning sifatlarini Allah subhanahu wa ta'alaning birlik va barligiga dalolat qiladigan dalillarni keltirgan. Bugungi darsimiz shuning davomi bo'lib, mavqiful kafirin min adillatil iman. Kafirlarning bu iymonning dalillari, iymonning faklariga qarata maydoni, pozitsiyasi, ko'z qarashi. Bu haqda so'zlaymiz. Kafirlar shuncha dalil, shuncha isbot, shuncha fakit to'sa, bu dalilga, bu faktga nima uchun bo'ysunmaydi? Bu dalilni, faktni nima uchun e'tirof qilmaydi? Bu dalil, faktni nima uchun qabul qilmaydi? Buning qabul qilmaslikka sababi nima? Bu şartta so'zlaymiz. Inna adillatal iman billahi kasir. Hammamizga ma'lumki Allah subhanahu va taolaga ishonishning dalillari ko'p. Bu dalillarni sanab akasak, buning soni dunyoda Allah taolo yaratgan mahluqotlarning soniga o'xshashdir. Nima uchun? Çünkü her bir mahluk Allah yaratgan, dünyaya ekelgen her bir mahluk Allah Teala'nın sıfatlarına, yani onu yaratqıcının sıfatlarına dalalet kılıdı. Dünyada nime baken, nime oturgu çıkırlıkken bolsa, şu nesinin özü, o nesini oturgu çıkargan kişinin oturgu çıkargan kişinin bir çıkargan kişinin süptiga ve çıkargan kişinin iktidarıga ve çıkargan kişinin kabiliyetiga o dalalet kılıdı buradarlar. Şunun için dünyadaki her kandak Allah Teala yaratkan, Allah icat kılgan mahluk bu yaratqıcının süptiga dalalet kılıdı. Lekin kafirlarca bu deliller bilen menfaatlenmeydi o kafirler. Hem bu kafirlerin yani şunçola köp delil, şunçola köp hüccet, şunçola köp ispat aldı da nimi için onu bilen menfaatlenmeydi, nimi için onunla teslim olmaydı, nimi için o delillerge kanaat kılmaydı dese, çünkü onların kalpleri kesel. Yani qanday kesel? Müminlerin qalblarının ahvaliga o'xshagan, hidoyatni qabul qilishga yaramaydigan, hidoyatni qabul qilishga loyiq bo'lmagan bir kesel qalb bu. Bu kesel qalbda samimiyat yo'q, ixlos yo'q va bu kesel qalblarda haqni ko'rsa onunla boysunadigan, baş egadigan o bir nima yo'q, layoqat yo'q. Şu cehdeden
kafirlar Allah Teala'nın ayetlerinden yüz örüp batılını delil süpütüde oturup koyup batılını delil süpütüde köküstüp hak bilen cidellişip hak bilen münazirleşip kılavatkallıkını biz uçurtimiz. Siz bunu görürsünüz. Allah Teala bu hakta ve minen nâsi men yücadilu fillâhi bi gayri ilmi ve la huden ve la kitabın munir dedi. Yani ademlerden bir kısım kişiler Allah'ın mevcutluğunda Allah Teala'nın yekke ve yegane ikenliginde Allah Subhanahu ve Teala'nın bütün dünyanın mutlak hükümranı ve dünyanın başkurgucusu ikenliginde ademlerinin hayat sistemini unutup durduğun ve ademlerge yol kökstüp durduğun ve ademlerinin hayatta yaşaş ve dava destur kanunlarını bekitip durduğun layakatlik ve şunun ilgisi bu işkellikide cidelleşidir dedi Allah Subhanahu ve Teala. Nimesiz, ilimsiz cidelleşidir. O ilim, akli ilim. Mana bununda ne akıl bilen keltügen bir ilim yok, ya ki bir kitaptın delil kılıp şu özünün aklı bilen yeküllep, aklı bilen delil kılıp çıkargan bir delil yok, ya ki nurluk boğan kitap, yani nakli delil yok. Mana Allah Subhanahu ve Teala'nın hakkında cidelleşidir deb Allah Teala bayan kıldı. Demek Allah Subhanahu ve Teala'nın birliki, barlığı ve dünyanın mutlak hükümran ikenlikide cidelleşkenler o cidilide, o davasıda, o hüccetide ne bir kitaptın ağan nakıl, ne akılının tefekkürü, akılının oylanışından hasıl boğan netice, ne bir akli ilim, hiç taraftan bir pakit yok haletinde özünün mutehemmiliki ve öktemliki bilen cidelleşidir deb Allah Subhanahu ve Teala bunu bayan kıldı burada. Çünkü biz yukarıdaki derslerimizde sözlüğümüzü okşaş, her kandak bir yaratılgıçıda bar boğan, yaratılgıçıda mevcut boğan neyse, şu nesini yaratkan kişinin aşınında bağ boğan şeyini şu yaratılgan nesige urullaştırdıgan bir iktidar, urullaştırdıgan bir süpet balığı dalalet kılıdı degen. Demek canlılık bir mahlukni misalga alsak, şu canlılık mahlukning midilavatqanligiga qarab turib, uningdagi bacan, ana shuni yasag'uvchi kishi de ana şu canını şunun bagidek bir kuvve kabiliyet, iktidar ve süpetki igi ikenligiga dalalat qiladi. Çünkü her zaman yasalg'uchidan kamil, yasag'uchi her zaman yasalg'uchidan kamil, yasalg'uchidan kuchlik, yasalg'uchidan mükemmel bo'ladiganligi bu dalil talab qilmaydigan, munozara talab qilmaydigan bir qonuniyat bu. Ve terahu yukabiru fi ayatillah. Mana bu kafirlarning Allah Subhanahu ve Teala'nın ayetleriga yo'g'onlik qilganligini, bu ayetni qabul qilish, Allah'ın ayetlerini qabul qilish, Allah'ın ayetlerinin talab taqazosiga kelish, Allah Teala'nın ayetlerinin neticesiga unash, Allah Teala'nın ayetlerinin bergen haberleriga ishonish, Allah'ın ayetleriga boynunu egishtin, yo'g'onlik qilgan va uning gadashlik qilganligini siz ko'rasiz deb Alloh taolo xabar berdi. Mana bu oyatida Allah vajahadu biha wastayqanatha anfusuhum zulman va ulwan.
Bular yeni kafirler ayetki tandı. Bu tanğanlıqı ayetning haqliqiga ishonchi qilinmaganlikdan, uning haqliqiga jazm qilinmaganlikdan, uning haqliqiga aqlan qanoat qilmaganlikdan bo'lsa, Alloh deydi: "Vastayqanata anfusuhum." Ko'nglida ishonchi qilgan ular, ko'nglida jazm qilgan ular, ko'nglida uningga qanoat qilgan, ko'nglida uning haqliqini qabul qilgan, ammo yo'g'onlik qilib Amma zulüm qilib, aşu haqning haqliqidan iborat kuchlik dalilga taslim bo'lish, qabul qilish, qanoat qilish, e'tirof qilishdan iborat bu adolatning haqqiga zulm qilib va o'zini cho'ng tutib tandi deb Alloh taolo xabar berdi. Chunki buningda tinish nima uchun? Teniş onun havasıga, onun nefsiga, onun qisqigini menfaatiga, onun şahvetiga ya onun hayatta özü tanlap mangan kaltab hem aqli bilan tanlap mangan bir yo'liga sirtqi ko'rinishda muxolif bo'lganlik uchun ana o şunun talab taqozzosidan haqning haqliqini qabul qilish, haqning haqligiga taslim bo'lishdan qochdi birodarlar. Mana bu takabburluk, mana bu çoğunçuluk ularni bu haqni qabul qilishdan to'sab qo'ydi. O haqni qabul qilishdan ayirib qo'ydi. Ular haqni qabul qilolmadi. Mana bu Allah subhanahu va taolaning oyatlaridan yuz o'rish, Allah taolaning oyatlariga o'ylanib tafakkur qilmaslik, Allah taolaning oyatlarida bir aqlini qo'llanib turib, ishlatib turib, uningda fikr qilmaslik bularni haqdan yuz o'riydigan, haqda yo'g'onlik qiladigan qilib qo'ydi. Va tarahu siz yana bu kafirning haqni batilga ilishtirganligini ko'rasiz. Mana bular haqni batilga ilishtiryapti. Allah Taala va la talbisul haqqa bil batil. Sizlar haqni batilga ilishtirmanglar, haqni yushumanglar. Sizlar o'zinglar vaholaniki sizlar bu haqning haqligini bilib turishlar deydi. Ayni zamanda Yahudiler Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'nin rastligini, vahiy ilahiyning rastligini, Qur'oni Karimning rastligini, İslamning rastligini bilib, ammo o'zidagi imtiyozning, o'zidagi xalqning oldida, xalqning orasida tikilgan shu soxta nimaning hurmatning, erishgan huquqning, ulidan kelgan ma'lum manfaatning qo'lidan ketishligidan ansirab, ular davomli turda haqiqatni yepish, haqiqatni yushirish, haqiqatni yo'gash va o haqiqatni batilga elishtirish bilan mana bular islomning nurini o'chirishmoqchi bo'lgan birodarlar. Dunyoda to'liq, mukammal batil u g'alaba qilolmaydi. U mavjud bo'lmaydi. U turolmaydi. Chunki uni har qanday odam bilalaydi, har qanday odam uqalaydi. Ammo ininga haq bilan to'n kiygizilganda, ammo ininga haqning yuzini yapgan chig'ida, ammo uni haq bilan pardazlagan chig'ida mana bu haqning tigidagi batilni, mana bu haqning orasiga singan batilni va haq ko'ringan bu g'arazlik bu batilni ko'p insonlar arayanmaydi birodarlar. Shu Allah subhanahu va taolo mana bu haqni batilga ilishtirayotganlarni alohida so'kdi. Demak, bular haqni qanday batilga ilishtirdi? Ular haqni qabul e'tirof qildi, haqning haqligiga aqli qanoat qildi, haqning haqligini tunudi, haqning haqligini jazm qildi, ammo hayotida-chu, ammo o'zining og'zida-chu, ammo o'zining amaliy harakatida-chu qanday qildi? Uningga muxolif yashadi.
muxolif gap qildi, muxolif yo'l oldi. Natijada bu haqni botilga ilishtirganlik bu. Birodan qalbida haqni tunibdi, haqqa ishinibdi, haqning jazmiqligini e'tirof qilibdi, ammo hayoti uning xilofida bo'lsa, bu haqni botilga ilishtirganlik. Haqni botil bilan yo'g'iganlik. Haqni yapqanlik bu. Mana bu kafirning sifati. Yana Alloh taolo deydi: "Va tarahum yasudduna an sabilillah." Siz kafirlarning Alloh taolaning yo'lidan to'sqanlikni ko'rasiz. Alloh taolo dedi: "Innal ladzina kafaru va saddu an sabilillah qad dallu dalalan ba'ida." Haqiqatan Allohga tangan, payg'ambarga tangan, islomning haq yo'liga tangan, tenib o'zining ishi bilan bo'lmay, o'zining jinoyati bilan bo'lmay, o'zining gunohini lam tatmay, boshqalarni Allohning yo'lidan to'sqan, har xil shaklda to'sqan va cheklagan odamlar haqiqatan bular haqdan bak azdi, qaddallu dalalan ba'ida, haqdan bak yiroqlab ketdi deb Alloh taolo xabar berdi. Demak, kafirlar qabul qilishning o'rniga yuz o'riydigan, bo'ysunishning o'rniga takabburlik qiladigan, haqning tarafdorida turishning o'rniga haqni botilga ilishtiradigan, haqni qo'llashning o'rniga haqdan to'sadigan, mana bu 5 xil sifat bilan i'roz sifati, takabbur sifati, talbis haqni botilga ilishtirish sifati, Alloh taolaning yo'lidan to'sash sifati qatorliq mana bu xil 5 xil sifat bilan ularning qalbi kasallab ketgan. Shuning uchun bunda haqni yomon ko'radigan, haqdan yo'g'onlik qiladigan, haqdan yuz o'riydigan, haqni botilga ilishtiradigan, haq bilan haqqa qarshi jidallashadigan bunda qalb bola haqni taniyolmaydigan, haqni topolmaydigan qalb bo'ladi. Kafirlarning iymonning dalillariga maydoni shu. Ular iymonning dalillaridan qanoat qilmaganlik uchun emas, iymonning dalillarini taniyolmaganlik uchun emas, iymonning dalillaridan xabardor bo'lmaganlik uchun emas, ammo ular shu o'zining moddiy hayotining qo'ldan ketishligi uchun shunday qildi. Buning maydoni shu. At-taqlid fil kufr, yana birisi kufrda ergishish. Ota-ana burunqi ajdodlarning yo'lida ergishish. Kafirlarning muhim belgisining birisi ular iymonning uchuq dalillarini rad qilgan holatida buning o'rniga dalilsiz bo'lgan, isbotsiz bo'lgan kufrni qabul qilgan va uni almashtirgan odam bo'ladi. Chunki haqdan qochgan odamning yo'li botil bo'ladi, iymondan qochgan odamning yo'li kufrlik bo'ladi, islomdan qochgan odamning yo'li shirk bo'ladi. Mana bular bundaq uchuqdan uchuq dalil bilan to'shab ketgan, hujjat bilan to'shab ketgan, na osmon, na zamin, na o'zi bütün dunyodagi maxluqotlarga qarab Allohning borligi, Allohning birligi, Alloh taolaning buning egasi ekanligini iniq tushunib oladigan ashundoq bir biliq sudi turgandek dalilning orasida qolgan inson bu iymonni rad qilib turib, uning o'rniga kufrni almashtirgan odamni ular dalilsiz. Faqat dalil bor deb qolsa, qarg'ulacha nima? Ergishish. Qarg'ulacha taqlid qilish. Alloh taolo va iza qila lahum ta'alu ila ma anzalalloh va ila ar-rasul qalu hasbuna ma wajadna alayhi aba'ana awalau kana aba'uhum la ya'lamuna shay'an wa la yahtadun. Deb bayon qildi. Mu'minlar, musulmonlar, haqiqatparvarlar ularga, ya'ni kafirlarga, dinsizlarga Alloh taolo nozil qilgan Qur'onga va payg'ambarga, ya'ni payg'ambarning sunnatiga kelinglar. Alloh taolaning kitobiga,
payg'ambarning sunnatiga kelinglar. Muşu yerde ortaklaşılar. Muşununla boysunular. Allah'ın kitabı, peygamberinin sünneti oturumuzda hakim bolsun, ölçem bolsun, kıblimiz bolsun ve hak bilen batılını ayırdıgan mizanımız bolsun. Benim işe kelanglar. Çünkü başkası hemmisi insanın fikriken, insanın akliken, insanın fikri ve akli neticesiken, şunun hulasıyken, ma'u Allah Teala'nın kelanglar deyilinse, ola bizge, biz inin üstüge ata-analarımızda tapkan neyse, yani örf adet, yani din, yani şu bizge yeterli. Biz ata-anamızı nemi üstüge tapkan bolsa, biz şunun ergiş etmez, şu yolda manatmaz, şunun itiqat etmez. Deydi ola. Allah deydi, olanın ata-anaları hiç nesini bilmese ve doğru yolunu tapmasa, yani ola ergişemdi şununla, yani ola şunun izini boylap mağamdı. Demek o ata-analarda ilim bolmasa, ata-anaları doğru yolga ega bolmagan bolsa, yani şunun keynidin mağab, yani şunun pişidin kitabdı bu adamlar. Dep Allah Teala beni kafirlarının fakat delil sürüştü kılmayı, hüccetke asaslanmayı, özünün ata-analarının keynidin kitabatkallıkını bayan kıldı. Demek küfrünün yolu şu. Olağı hüccet gerek emez, delil gerek emez. Fakat burun kulağı varislik kılış, burun kulağının izini besiş, burun kulağının yolunu devamlaştırış, burun kulağının kılıp bulanmayan işini kılış dep mağdı buradarlar. Ama mümin o haktiki, doğrudaki, adalettiki bu kişilerin izini basıdır. Mana bu onun delili, mana onun hücceti. Ama özünün yolunun doğru ve haklılığını adamlarga kandak kanaat kılgızıdı, adamlarga kandak o yolunun doğruluğunu itiraf kılgızıdı dese, bununla devamlık şübhelerini tokuş, yasaş, şübhi icat kılış bulanın. Yani müminler, kafirlerin müminlerini tosuşnunki sebepleri, vasıtaları öz aqidasini yaxshi bilmaydigan, yaxshi tushunmaydigan, dinsizlarning shubhasiga qarshi qurollanmagan, kishilarga ta'sir ko'rsatadigan shubhalarni to'qib chiqish, yasab chiqish bilan vositasi. Musulmonlar öz aqidasini bilmagan, ya'ni bugungi kunda bo'lapma, öz aqidasini to'liq tushunmagan, aqidasini bilmagan va bu küfürge karşı, şirkge karşı, hataga karşı onun da bir ilmi kural bolmagan, ilmi korgan bolmagan kişilerini şübhelerini tokup çıkış arkalık tosada bu yerde. Şunun kafirlerinin müminlerini tosaşının uslubu, akidesini bilmegen, dinsizlerinin keltögen şübhelerine karşı kurallanmagan adamlarga ta'sir ko'rsatadigan shubhalarni to'qib chiqish. Hamda bu shubhalarning birisi dinsizlar bugun Banu Isroil Musa alayhissalatu vassalamga degan gapning o'zini takrorlaydi. Mushu shu. 3000 yil, 4000 yilning oldida Banu Isroil, yani Yahudlar Musa aleyhisselam'a degan gapning o'zini deydi, bugunmi deydi. Yani şunun gapini qiladi. Shuni da isbot qiladi. Qur'oni Karim va iz qultum ya Musa lan nu'mina laka hatta naralloha jahra. Dedi ya. Ey insonlar, bir aslanglar, o'ylanglar sizlar, insonlarga akilinglar. Musa aleyhisselam'a, ey Musa, biz Allah'ını uçuk aşkara muşu közümüz bilen kömügenge kadar işenmitmiz biz sana digen bir vaqtda o'ylanglarsizlar. Qaysi yüzünlüge hicil bo'lmay, numus qilmay bu gapni qilisizlar.
deb Alloh taolo bizga buni hikoya qilib berdi. Demak, ayni zamonda Yahudlar Musa alayhisolatu vasallamga keltirgan dalili shu. Oldi bilan bir kurli, oldi bilan bir ko'sat, oldi bilan bir ko'zimiz kurli, ko'rgan ishni etmiz, ko'rmagan ishni etmiz. Dal bugungi kundagi islomning dushmanlari, ayni zamondagi Yahudlarning qoldiqlari va uning varislari yana bugun shu gapni takrorlayotdi. Lekin ular ko'rmaganga ishonmaymiz degan mushu odamlar tafakkur qiladigan aqlining boliqiga hamma narsani yer shariga tortib turadigan bir yer sharining tortish kuchininki boliqiga, havoning boliqiga, yiroq yerlardan kelayotgan radio to'lqinlariga ishonadi ular. Ular shuningdan hech qasini ko'rmaklik bo'lmasa, ne aqlni ko'rmaklik, ne havoni ko'rmaklik, ne yer sharining tortish kuchini ko'rmaklik, ne yiroqdan kelayotgan bu radio to'lqinlarini buni ko'rmaklik bular. Ammo shuni dalil qilib ko'rmaganga ishonmaymiz deyapti. Lekin aqlning baliqiga ishonadi, qandoq ishonadi? Lekin ular shu aqlningki aqlliq odamlarning harakatida namoyon bo'lganligiga, havoning ta'sirining daraxtlarning yupurmoqlarini va uningdan boshqa g'azonlarini midilitish orqali oshkora bo'lganligiga, yer sharining tortish kuchining shaylarni zaminga tortish kuchi bilan oshkora bo'lganligiga, to'lqinlarning ta'sirining radiolarda ovoz sifatida oshkora bo'lganligiga qarab ishondi ular. Mana buningga qarab ishondi. Demak, maningda aql beyken, maningda aql yo'qkan, ma'u aqlliqkan, ma'u aqlsizkan deyish uchun shu aqlning aqlliq odamlarning sharikatida ko'rangan ifodasiga qarab ishondi. Daraxtlarning midilligiga qarab, shamolning, havoning borligiga ishondi. Yer sharining tortish kuchiga qarab, har bir narsaning mushu yer shari tarafga ketayotganligiga qarab, uning tortish kuchiga ishondi. Radio to'lqinlarining ovoz sifatida oshkora bo'lganligiga qarab, mana bu radioning to'lqinlarida anglatquchining borligi, anglatayotganligi naq maydonda shu ovozni qo'bbaganligiga qarab turib, uning ta'siriga ishondi. Aqlga, havoga mana ishondi. Uning ta'sirini ko'rgandan keyin ishondi. Ko'z kurashdan ojiz kapti, u ko'z ojiz bo'lganligi uchun aqllar ta'siri ko'rsatkichining borligiga uning ko'z bilan ko'ralgan ta'siriga qarab turib ishondi. Mana yiroqni ko'z ko'gili bo'lmagandikin, havoni ko'z ko'gili bo'lmagandikin, aqlni ko'z bilan ko'gili bo'lmagandikin, zaminning tortish kuchini ko'z bilan ko'gili bo'lmagandikin, mana uning ta'siriga qarab ko'gili bo'ladigan daraxtning g'azonining medilganligi, har narsaning yer shari tarafga qarab ketayotganligi, shu aqllarning talbi bilan ish qilganligiga qarab turib, uning borligiga ishondi. Agar kafirlar o'ziga tegib turayotgan, o'ziga kun har daqiqa, har minutda tegib turayotgan bir havoni ko'rishga qodir bo'lolmaydigan ojiz, zaif ko'zi bilan yo'g'onlik qilishdan nima qilgan bo'lsa, yo'g'onlik qilishdan voz kechgan bo'lsa, ya'ni bundaq o'ziga tegib turayotgan bir havoni kurashga qodir bo'lolmayotgan bu ojiz ko'zi bilan yo'g'onlik qilishdan voz kechgan bo'lsa,
ima tuğan bir urunning sirtidagi kishini mi ko'rmayotgan, bir tal narsa to'sib olsa, uning sirtini mi ko'rolmaydi, bir narsa ko'zimizga to'salg'i bo'lib olsa, uning indikini mi ko'rmaydi. Mushundaq bir to'salg'ininki keynidikini ko'rmayotgan bundaq ko'z bilan ko'rmaganligini dalil qilib turib olmay bu yo'qolligidan voz kechgan bo'lsa, o'ylangan bo'lsa, çoxum ola bayqaytdiki, kainatdagi zimindan tatib osmong'ichilik hammasi xoliqini tunutadigan, yaratquchini bildiradigan pokit va dalil isbot ekanligini bular bilalaydi. Demak, ko'rmaganligini dalil qilmay, bu ko'rmaganlikni dalil qilish aqlsizlik, birodarlar. Hammamizga ma'lum, bir aciz köz planetni ko'rishga qodir emas. Endi bu mushu planetni, mushu quyosh, oy, onundan boshqa yulduz, mana mushundaq bir kichik planetlarni ko'rishga qodir bo'lanmagan, uni ko'rishga ko'renmeydiğen bu aciz köz, erşinin üstündeki Allah Subhanahu ve Taala'nı umumeten tuluk her taraftan ihata kılgan haletinde görüş mümkün mü? O Allah Teala qandaq zat? 7 kat asman Allah Teala'nın kürsüsüne nispeten bir ligenge taşlap koyulgan 7 dani tengiga o'xshaydi. Kursichi desa ershiga nisbatan sahroyi kabirdagi shu taklamakan qumliqidagi bir halqaga o'xshaydi. Demak, osmonni kursiga selishtirsak, u bir ligendagi tengiga kursini ershiga selishtirgan chaqda taklimakandaki bir tal halqaga o'xshasa, Allah Subhanahu va Taala ne u ko'z qandaq ko'ra, u ko'z qandaq bila, u ko'z qandaq tapa. Demak, mushunchola katta, shunchola cho'ng, shunchola qudratli bir Allah Subhanahu va Taala'ni ko'rmaganlikning o'zini, onun baliqi, birligi, koinotning egasi ekanligiga ishonmaslikning dalili qilish, şu insanның vücudida bo'lgan jon, şu insanның vücudida bo'lgan qon, şu insanның vücudida bo'lgan aql, şu insanның vücudida bo'lgan fikr, hatto necha yilning mobaynida ko'rgan narsani saqlab, kallasida qolgan tasavvur, mana bunga xilof birodarlar. İnsanның ko'zi bu dunyoda quyoshga bir vosita qarashga qaramaydi ekan, qandaqmi Allohu Jalla Jalaluhu qarashga petini olsin? Laysa kamislihi shay. Allah hech narsaga, Allohga o'xshash hech qandaq narsa yo'q. Ne Allah Teala özünün zatı, ne Allah Subhanahu va Taala özünün sıfatı, ne Allah Teala özünün xalqida, onun hech kim sherik emas, onun hech kim barabar emas. Mana bu shundaq aciz, küçük, asası yok deliller bilen Allah Subhanahu va Taalaga tanğanlıqını hüccet qilishib turibdi. Qadimda Musa aleyhissalatu vesselam Rabbini ko'rishni talab qildi. Falamma tajalla rabbuhu lil jabal ja'alahu dakka va kharra Musa sa'iqa. Allah deydi, Allah Teala Musa aleyhissalatu vesselam Rabbini ko'rishni, yani Allah Teala'ni ko'rishni talab qildi. Allah özünün tecellisini, yani nurunu taqqa açtı. Tağ irip ketdi. Tağ soqalgan un qanda bo'lgan bo'lsa shunda bo'lib ketdi. Musa aleyhisselam bu kudrettin, bu ko'rinishdan, bu manziradan qoqab aylanib ketdi, hayron qoldi. Demak, Musa aleyhissalatu vesselam
Allah subhanahu ve ta'ala'nın nuru tecellisinin küçüdün özünün qattiqligi, özünün hayvatligini saqlab qalanmagan ana shu tog'ning manzilisini ko'rib, aylanib ketgan yerda Allah subhanahu va taoloni zaten ko'rish, zaten uni Allah taoloni bir vosita ko'rish mumkinmi, birodarlar? Odamlarning hammasi bularning ichida kofirlarmi bor, doktorlarga, mutaxassislarga, ustozlarga ishinidu. Ular ko'z ko'rgan, ular mana bu doktorlar, mutaxassislar bu insonlarga ko'zi ko'rmagan ishlar bilan xabar beradi. Chunki xabar beruvchilar anlıqçılarının nazarida ishonchilik ya. Aşı bir doktorning qashqa bo'lsa, doktor bak ishonchilik, usta, mutaxassisning ilmi va iqtidori va ustozning qobiliyati va shuning qashqa boyli deb boradi-da, uning qashqa bo'lgandikin o'g'lining ko'zi ko'rmagan narsa bilan xabar bersa, aşı xabarga ishinib to'g'rizadi, rostadi, silining deganlari shunda deb ishini diyor odamlar. Chunki onun nazarida ishonchilik. Agar kofirlar yo'g'onlik qilishni tashlab, cho'ngchilik qilishni tashlagan bo'lsa, ular Rabbini zimindagi eng ishonchilik, zimin yuzidagi eng ishonchilik qilgan hujjat paklarni sungan rastçıl peygamberlerinin yolu arkalık Rabbini tanıyalıydı olar. Bana peygamberler epkegen bu mucizeler, bu paktlar, o peygamberlerin zemin yüzündeki en işencilik, en rastçıl, en samimi Adem işkellikiga delil buydu o. Muşu delilge qarab turib, mana bu delil, mana bu hujjat, ma mucize, ma paktlar, ma adamlarning degan gapida ishonchilikligini, degan so'zida haq ekanligini, chaqirgan da'vatining to'g'ri da'vat ekanligini isbotlab turibdi. Agar unda bo'lmagan bo'lsa, ma hujjat, ma mucize, ma isbot buning qo'lda bo'lmaydi. Biz mushuning ishini deb ishongan bo'lsa, Rabbini ham tunayalik to'lar. Dalilligi kallasi ishlamagan bo'lsin-mi? Lekin kofirlar bunga unamadi. Nima uchun unamadi? Unashqa shart etdi. Bu yerda o'zining Alloh taolaga ishonishga shart etganlarmi bor? Uning sharti nima? Allah Taala men talab qilgan talablarni, men o'tirib qo'ygan talablarni Allah ijobat qilsa, Allah urullab bersa, men Alloh taolaga ishonitma deganlarmi bor. Xuddi ularning biri deydi, Alloh taolo mening o'ziga ishonishimni iroda qilsa, Allah shundoq va shundoq ishlarni qilib bersin, men ishonay. Bu kofirlarning so'ziga o'xshaydi bu, deb ketgan kofirlarning. Allah Taala ulardan deydi: "Ve qalu lan nu'mina laka hatta tabjura lana min al-ardi yanbu'an aw takuna laka jannatun min nakhilin wa 'inabin fatufajjira al-anhara khilalaha tabjira aw tusqita as-samaa'a kama za'amta 'alayna kisafan aw ta'tiya billahi wal malaikati qabila." Hadi shular nima dedi desa, bular deydi, biz sana ishonmaymiz. Şu çaqqichilik, şu zamanqichilik ishonmaymiz-ki, sen ma zeminden bir buloqdan birini oqulsan, ya sening xurmo, üzümden iborat nurg'un meyvelik dal-daraxtlar bilan qo'rishalgan dal-daraxtlar bilan bo'lgan bir bog'dan birisi bo'lsa, u bog'ning orasida o'ttiridan eqib turadigan eriq o'stanglarni, ya'ni eriq o'stanglarni eqsang, ya sen degandek buningga ishonmasak, bu sening da'vatingni qabul qilmasak, o'zing da'vo qilgandek bizga osmondan bir parcha azobni chugilsang,
ya Allah Teala'nın özünü, malaikelerini udul ekasan, işinemiz bulmasa şu zamangaçılık işenmeyimiz dedi. Allah Teala bana şu müşriklerin halini haber verdi. Eğer Allah Teala imanın yolunu insanların tekliflerine icabet kılgan bolsa, bendelerge mihriban, bendelerge rahimdil, bendelerinin iman ve hidayet tepişini halaydıgan Allah Subhanahu ve Teala bendelerge mihriban bolgandikin bulanın talepleri, bulanın şartları, bulanın oturuğu korgan fikirlerini kabul kılıp, şunun icabet kılıp kudretin bolgandikin şu arkalık imanға keltirey dep, imanın yolunu adamlarning fikir taleplerine icabet kılış kılgan bolsa, imanı üçün Allah Teala'dan kechini kunduz qilib quyoshni oy qilib ziminni osmon qilib erlini ayol qilib deydigan va uningdan boshqa shuning dal aksini shart etadiganlarni biz topdik. Birisi kunduzini kechi qilib desa, dal birisi kechini kunduz qilib birisi oyni kun, birisi kunni oy. Demak, odamlarning fikr talabiga, odamlarning ko'z qarashiga, odamlarning shartiga icabet qilish imanning yo'li qilib qo'yilgan chaqda dunyoning qonuniyati buziladi, birodarlar. Dunyoning sistemasi vayron bo'ladi. Hayotlik bu yerda tugaydi. O'ylab qo'yinglar. 10 odam bir yerga kelib bir fikrga kelanmagan, 100 odam bir yerga kelib bir fikrga kelanmayotgan vaqtda mana bu milliard insonlar iymon etgan, butun odamlardan talab qilingan bu hujjat, bu dalil ana o vaqtda nima bo'lib ketadi? Dunyoning sistemasi nima bo'lib ketadi? Üçüncüsü imanıga palani adam öldürülse, bustani adam ölse, fukuni şehir veyran bolsa, muş dese, dördüncüsü onun aksi. Mana bu çağda asman zemin bozulup hayatlık veyran boludu. Şoň Allah Teala velavit taba'al haqqu ahva'ahum lafasadatis semawati vel ardu ve men fihinna. Eğer hakikat bu adamların havasına erişediğin bolsa, hakikat bu adamların taleplerine icabet kılıdığın bolsa, asman, zemin ve onundaki kişiler hemmisi veyran bolgan botdi dep Allah Teala dedi. Lafasadatis semawati vel arz, asman zemin buzlutdi, sistemisi buzlutdi, intizamı buzlutdi, kechi kunduzning qonuniyati buzlutdi da, birisi kechida vatgan, birisi kunduzda vatgan, birisi soğuk, birisi issiq, birisi yağmur, birisi qa, birisi binasi diş arqali mana bu dünyanın kainatın sistemisi bozulup gitti. Şunun bilen bunundaki hayatlar tüketti. Şunun bilen bunundaki mevcudat, mahlukat hemmisi vayron botdi. Şunun için Allah Subhanahu ve Teala bu imanın yolunu ve bu İslam'ın yolunu adamların fikirlerine emas, adamların taleplerine emas, adamların şartlarına emas, delil ispatka, hüccetki küre oturup koydu. Allah Subhanahu ve Teala mahlukatlarda yeterlik delillerini tuğuzup berdi. Bizge kulak, köz, yüreklerini yaratıp berdi. O arkalık şu delillerini tunup kıgılı. Şu arkalık, şunun bilen Allah Teala'nın hücceti bizim üstümüzge tuğuzulup şübheler yok oladı. Demek ki mana Allah Teala'nın her bir mahlukatta yeterlik delil ispatları var, yeterlik faktları var. Biz kolukumuzni anlaydıgan, kulağımızını, körüdüğün közünü ve düşünüdüğün yürekni, yani aklını Allah yaratıp verdi. Şunun bilen bu delilliğe qarab durup, delilliğe asaslanıp durup, bu haqqını tonusak, haqqa ergetsek. Mana bu kainat bilen Allah'ın hücceti bizge tikilip oldu, braderler. Hücceti Allah Teala'nın bizge tuğuzulup oldu ve
kishilarning shubhalari hammasi yo'q bo'ldi. Mana bugun darsimiz mushu yergacha davom etsin. Alloh subhanahu va taolo darsimizni davom etishni bizga nasib qilsin. Har birisimizni shu dars bilan manfaatlangan nasib qilsin. Va oxiru da'vana alhamdulillahi robbil alamin.